Qirg'izistonda Turkiya uchog'i qulashi oqibatida halok bo'lgan 34 nafar qirg'iz vatandoshini dafn qilish marosimlari boshlandi. Mavzu tafsilotlari bilan mikrofon oldida men Elmurod. Dacha qishlog'ida halokatga uchragan Turk uchog'i kelib urilgan birinchi uyda Sanjar Osmonov oilasi yashar edi. Uchoq qulashi oqibatida uning o'zi, 8 oylik homilasi bor rafiqasi va 3 farzandi halok bo'ldi. Marhumning akasi Muratbek To'xtosunov bir oilaning 5 a'zosini bugun yerga berdi. Boshqa pendan boshna salbasin shu qirsit. Boshqa odamlarning boshiga bu kun tushmasin, falokat oldindan ogohlantirib kelmas ekan. Ukamning 3 bolasi bor edi. Kelinimiz homilador edi. Uchoq birinchi bo'lib shularning uyiga kelib urilibdi. Meni olib kelib berdi uyga. Halok bo'lgan oilaga So'qoluq tumanidagi Manas qishlog'i qabristonidan hukumat joy ajratib berdi. Bu yerda aviya halokat oqibatida nobud bo'lgan yana bir oila ham dafn etiladi. Hozir ko'ngillilar bu yerda ertaga dafn etiladigan yana bir oila uchun qabr tayyorlamoqda. Bishkekning Do'stlik mavzesidan aviya halokat paytida nobud bo'lgan yana bir oila bugun oxirgi safarga uzatildi. O'g'li, kelini va 2 qiz nabirasidan ajralgan Sherali Satibaldiyev omon qolgan 7 yoshli nabirasi bilan yolg'iz qoldi. Sherali Ulug'larbek 90-yil yilgi. Bolamma kelinim 91-yil yilgi. Ahmaral. O'g'li Ulug'larbek 1990-yil yilda. Kelinim Akmaral 1991 yilda tug'ilgan. Ikki nabiram Sabina va Aida ham halok bo'ldi. Ularning biri 5, ikkinchisi 2 yoshda edi. Nabiram Jaxshiliq ertalab maktabga ketgan ekan. Shuning uchun u omon qoldi. Bir kun oldin ular mening uyimda edi. Voqea sodir bo'lishidan oldinroq o'g'lim uyimga kelib, ularni olib ketgandi. Olib ketgan bolalar maktabga boratilida saboqdan qolmasin deb. Qirg'iziston prezidenti, hukumati va mahalliy hokimiyatlar marhumlarni dafn etishga ko'mak berishlarini bildirgan edi. Biroq hozircha bu yordamlar kechikmoqda. Hukumat matbuot kotibi Chingiz Esengulov moliyaviy ko'mak tez orada berilishini bildirdi. Prezidentdan materiallik yordam 100 ming so'm, hukumatdan 70 ming so'm. Bizning o'sha gubernatorlar prezident ma'muriyati 100 ming so'mdan, hukumat 70 ming so'mdan moddiy ko'mak berilishini bildirgan. Bu yordam gubernatorlar tomonidan bir kunda bo'lishtirib beriladi. Keyin ular yubileyni ko'ngil aytib borgandan keyin shuni beriladi. 16 oktyabr kuni ertalab Bishkekdagi Manas aeroporti yaqinidagi Dacha qishlog'iga Turkiyaning yuk tashuvchi Boeing 747-400 uchog'i qulashi oqibatida 38 odam halok bo'lgan edi. Ulardan 34 nafari Qirg'iziston vatandoshi, jumladan 13 nafari bolalardir, 4 nafari esa ekipaj a'zolari bo'lgan.